dasturimiz davom etadi da. o'zbekiston fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi ishchi e guruhi qashqadaryo viloyati koson tumani koson mahalla fuqarolar yig'inida bo'ldilar mutasaddilar xonadonlardagi takroriy ekinlarning parvarish jarayonlari bilan tanishdi koson mahallasida 3600 nafardan ortiq fuqaro istiqomat qiladi aholi asosan sabzavotchilik va chorvachilik bilan shug'ullanadi sababi mahalla hududidagi yer maydonlari aynan shunga mos keladi koson mahallasida yil boshida temir daftarda 1 nafar ayollar daftarida 66 nafar yoshlar daftarida 67 nafar fuqaro ro'yxatga olingan edi xonadonbay o'rganish jarayonida tadbirkorlik qilish istagini bildirgan 13 nafar fuqaroga chorvachilik yo'nalishi bo'yicha imtiyozli kreditlar ajratilib chorva mollari olib berildi hamda ularning bandligi ta'minlandi maqsad yil yakuniga borib 3 toifa bo'yicha ro'yxatda turuvchilar sonini to'qson to'qqiz foizga qisqartirishdir ishchi guruh a'zolari ma'lumot berishlaricha mahallada ko'pchilik sabzi yetishtiradi shuning uchun bu borada tajriba ancha katta man mahallamizga murojaat qilgandim yoshlar yetakchisi mana fermerimiz rajab shahriyoro fermer xo'jaligidan yigirma besh sotix yer ajratib berdi g'alladan bo'shargan yerlardan hozir biz bunga sabz ekdik sabzlarni sotib yaxshi daromad qilib olamiz g'alladan bo'shagan yillardan yigirma besh sotikdan sabja berib kelyapti suvlarga hamma narsaga yordam qilib beryapti hamma narsa egilgan ziyatini sotaman ro'zg'orga ishlataman mana kredit degan bo'lsa kreditga mollar olib berib qo'yibdi rahmat aytamiz shuningdek 2022 yil g'alla hosilidan bo'shagan 117 gektar yer maydoni takroriy ekin ekish uchun jami 114 nafar fuqaroga bo'lib berilmoqda albatta yer maydonlari avvalambor dehqonchilikdan xabari bor bandligi ta'minlanmagan aholiga ajratilishi ko'zda tutilgan